على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hürmetlik aziz qarindoshlar. Bizning darsimiz bizning islomning dastlabki avangardlari bo'lgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ham suhbatdosh bo'lgan sahobalar hayoti ustida bo'layotgan. Bugungi darsimiz bo'lsa payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning ham suhbatdoshi, g'ordagi hamroyi va payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning izbosori, mu'minlarning amiri, butun musulmonlarning rahbari bo'lgan payg'ambar alayhisalomdan keyin qolsa butun ummati Muhammadiyadagi eng afzal kishi deb qaralgan bizning yetakchimiz, rahbarimiz bo'lgan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning hayotidan dars qilib o'tamiz qarindoshlar. Vaqtning qisqa bo'lishi sababli bugungi darsimiz bu muborak sahoba bo'lgan Abu Bakr radhiyallohu anhuning Makka davridagi xizmat faoliyatlari, Makka hayoti haqida to'xtalamiz. Dastlabda bu muborak sahobaning hayotiga kirishdan burun bu muborak sahobani qisqacha holatda bir tanishtirib o'tamiz. Abu Bakr radhiyallohu anhuning asli ismi Abdullah. Bu Abdullah Osmanning o'g'li, Osman Amirning o'g'li, Amir Amning o'g'li, o Quraysh qabilasidan. Quraysh qabilasidan bo'lgan bu Abdullah ismli bu kishi payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ham suhbatdosh bo'lgan. Bu Abu Bakr radhiyallohu anhuning bir laqablari bo'lib, laqablarining qaradi birisi Siddiq, yana birisi Atiq. Biz Abu Bakr radhiyallohu anhu deb Rasululloh Abu Bakr radhiyallohu anhuni kunyat qilamiz. Ammo nima uchun bu Abu Bakr degan ism bilan atalib kunyat qilinib ketgan, asl ismi Abdullah degan savolga ulamolar bu qadimdan tortib islomdan ilgirki vaqtda Abu Bakr deb atalib ketgachga buning da tafsili to'xtalib ma'lumot bermagan. Shuning uchun Abu Bakr radhiyallohu anhuning sifat va laqablari bo'lgan Siddiq va Atiq haqida qisqacha to'xtalib o'tamiz. Atiq degan laqab bu Abu Bakr radhiyallohu anhuga payg'ambar alayhisalom bilan ham suhbatdosh, ya'ni sahobi Rasululloh kelgan islom diniga e'tiqod qilishdan ilgirmi bu Atiq degan bu laqab qo'llanadi. Va Siddiq degan laqabmi oz persent qo'llanib keladi. Atiq degan mana bu laqabningki voqelikka kelsak, buni qisqacha xulosalab o'tsak, ya'ni ba'zi tarixshunoslar deydi-ki, bu Abu Bakr radhiyallohu anhuninki onasi farzand ko'rgan hamon vafot tepib, hech qanday farzandi yashamaganlik uchun bolasini asli Baytullohga ko'tarib akirib Allohga duo qilib, "Ey Alloh, mana bu Abu Bakr mushu bola bo'lsa, sening o'limdan ozod qilib etgan quling. Mushu menga bir so'q qilib bersang, buni bersang" degan asosda duo qilgachqa, Alloh subhanahu va taolo onasiga bu Abu Bakr radhiyallohu anhuni hiba qilib bergan, ya'ni Abu Bakr radhiyallohu anhu yashagan deb qaraladi. Endi Siddiq degan bu laqabga kelsak, bu Abu Bakr radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisalom bilan ham suhbatdosh bo'lib, islom diniga kirishdan ilgirmi rostchil, noiti to'g'ri fikrlik, to'g'ri amallik, noiti boshqalarning ishonchiga erishgan kishi o'g'ashqa atalib kelgan. Islomdan keyin bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bu Abu Bakr radhiyallohu anhuning rostchil ekanligini Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda isbotlab, Allah Qur'oni Karimda bu atalg'uni tasdiqlab turib bunday deydi: "Vallazi jaa bis-sidqi va saddaqa bihi ulayka humul muttaqun." Ya'ni islom shariatini, haqiqatni, tavhidni, vahiyni kelgan payg'ambar alayhisalom va ana shu vahiyga, shu islom shariatiga haqni tasdiqlagan, rostga chiqargan Abu Bakr
Olar haqiqiy muttaqi kishilar deb Alloh subhanahu va taolo bu yerda haqni kelguvchi payg'ambar alayhisalomni haqni tasdiq qiluvchi Abu Bakr roziyallohu anhuni maqsad qilgan qarindoshlar. Ko'pincha mufassirlar, jumhur mufassirlar mushu oyatda kelguvchi payg'ambar alayhisalom tasdiq qiluvchini Abu Bakr roziyallohu anhu deb qaraydi. Xo'sh, bu Abu Bakr roziyallohu anhu Siddiq degan atalg'ulan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bir qancha qitim atagan. Şu ataşlardan birini bugün sözlep ölsek, bir günü Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Uhud tig'a özü Abu Bakr radıyallahu anhu, Ömer radıyallahu anhu, Osman radıyallahu anhu'larını geçtirip Uhud tig'a çıktı. Uhud tig'i biraz silkendi. Bu vakitte Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem degen ki Usbut Uhud. Uhud şuktu. Senin üstünde innema aleyke nebiyyun ve sıddikun ve şehidan. Uhud cimton müdürmay. Üstümde peygamber var. Rastçıl Sıddık Abu Bakr var. Ve şehit boğan Ömer ve Osman raziyallahu anhu'lar var. Dep bu hadiste Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bakr raziyallahu anhu'ni Sıddık degen atalg'ulan atgan qarindoshlar. Xo'sh, endi Abu Bakr raziyallahu anhu'ning ki balları 6 tane balası bulup 4 ayaldan 6 tane balası boğan. 6 tane balısının ikisi çoğun boğan Abdullah ile Esma bu işkeyle Katile binti Abdul Uzza degen ayaldan boğan kız oğul bu bir ayaldan boğan. Hemimizge ma'lum boğan müminlerin anası boğan Ayşe raziyallahu anha ve onun bir qo'saq qarindoshi Abdurrahman bula Ummu Romandan boğan. Muhammed bolsa yani bir anadan, Ummu Gulsum yani bir anadan, yani 4 anadan 6 tane balası boğan. 3 oğul, 3 kız. Oğullar Abdullah, Abdurrahman, Muhammed bolsa kızlar Esma, Ayşe, Ummu Gulsum boğan. Mana şu 3 balası hemmeyle Abu Bakr radıyallahu anhu'ya erişip iman etken Müslüman halatda sahabe ve sahabi ve sahabeler bulup ayal sahabeler bulup hayatını ahırlaştıran. Abu Bakr radıyallahu anhu'nun ki özünün kesbi ticaret ile şug'ullanğaçqa Quraysh ahlining ichida mo'tabar kishilarning qatoridan bo'lib, gepi o'tadigan martabasi yuqori kishilarning qatoridan bo'lgan. Xo'sh, Abu Bakr radhiyallohu anhu Payg'ambar alayhisalomga erishib iymon etgandan keyin nurg'un ishlarni, nurg'un kechmishlarni beshidan o'tkazgan. Abu Bakr radhiyallohu anhu yuqorida qisqacha tunishtirdik. Abu Bakr radhiyallohu anhuning tunishtirish yana tug'ilgan vaqti bo'lsa, Payg'ambar alayhisalomdan 2 yil keyin Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam miladi 571-yili 70-yilning oxiri va 71-yili kuchliroq 71-yili tug'ilgan bo'lsa, Abu Bakr radhiyallohu anhu miladi 573-yili, ya'ni 2 yil keyin tug'ilgan. Vafat etişimi hatta Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den 2 yıl keyin bo'lgan. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 63 yaşında vafat topgan. Abu Bakr radhiyallohu anhu 63 yaşında vafat topgan. Xo'sh, Abu Bakr radhiyallohu anhu'ning fazilatlaridan qisqacha so'zlab o'tgandan keyin hayoti davomiga kirib ketishini to'g'ri ko'rdik qarindoshlar. Abu Bakr radhiyallohu anhu zamin yuzida Payg'ambar alayhisalomdan keyin en abzal kişilerinin qatoridan bo'lgan. Hatta Allah subhanahu ve taala Qur'oni Kerimde Abu Bakr radhiyallohu anhu'ni tilga olgan. Yuqorida biz Siddiq degan atalg'uni berganda bir tilga olganligini so'zlab o'tgan bo'lsak, Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi ve sellem bilan hijratni maqsad qilib Makkadan qochib chiqib g'arga yoshiringan vaqtning o'zida Payg'ambar alayhisalomga ey Rasululloh, şu müşrikler putuğu şunda qaraydigan bolsa qadimi tarafda bizni ko'rib qoladi degan vaqtida Payg'ambar alayhisalomning qo'rqmag'in Alloh biz bilan birga degan so'zni naql qilib Alloh subhanahu va taolo Sura Tavbaning 40-oyatida mundaq deydi. Saniyasnayni izhuma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan innalloha ma'ana. Şu vaqtda g'ardagi 2 kishi, 2 kishining ikkinchisi bo'lgan Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hemrahi boğan Abu Bakr radhiyallohu anhu deydi ki, qo'rqmag'in Alloh biz bilan birga.
g'am qilmagin, ansirmagin degan so'zni qilgan deb. Bu yerda Abu Bakr roziyallohu anhuning fazilatini Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda yana bir o'rinda bayon qilish bilan Abu Bakr roziyallohu anhuning fazilatini bayon qilyapti. Abu Bakr roziyallohu anhuning fazilati masalasiga kelsak, nihoyat ko'p fazilatlik bo'lib, buni sanab tugatgan bo'lmaydi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamdan sahabeler so'rag'at, "Ey Rasululloh, sana eng suyimlik, eng yaxshi ko'rgan kishi kim?" deganda Oysha degan. Erlardan degan vaqtda uning dadasi Abu Bakr roziyallohu anhu degan qarindoshlar. Bunun Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem davamlı her seferlerde, her sohbetlerde, her hareketlerde Ebu Bekir radıyallahu anh'ını yine tuttattı. Hatta ki en mühim olan sefer olan hicret seferinde Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir radıyallahu anh'ını manmışlığına tanıgan. Ondan başka en ahirki faziletlerinden biri Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir günü sahabelerge bugün kaysınlar olsunlar dep sorgan Ebu Bekir radıyallahu anhu bana men degen. Bugün kim bir cenazeye ergişti degen vaxtida bana men degen Ebu Bekir radıyallahu anhu. Bugün kim fakirlerge, miskinlerge tamak verip qo'sqini to'yg'izib ajizdan chiqdi degan Ebu Bekir radıyallahu anhu bana men degen qarindoshlar. Yana Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bugün kim bir keselini yoklab özünün mesuliyetini ada qildi deganda Abu Bakr radıyallahu mana men degan qarindoshlar. Payg'ambar sallam oxirida deganki, mana mushu ishlarni bir inson jo'g'laydi ekan, o inson cho'qim jannatga kiradi degan qarindoshlar. Hatta Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Abu Bakr radıyallahu anhu Abu Bakr fil janna, Ömer fil janna, Osman fil janna deb 10 kishini sanıgan vaqtida birinchi bo'lib Abu Bakr radıyallahu anhu'ni sanıgan. Mana bu voqealarning hammasi hammamizga ma'lum bo'lgandek Abu Bakr radıyallahu anhu'ning eng afzal, eng fazilatli kishi ekanligini bildirishga yetarli qarindoshlar. Xo'sh, endi Abu Bakr radıyallahu anhu'ning hayotiga shunday kechadigan bo'lsak qarindoshlar, biz Makka hayotidan oladigan bir qancha darslar bo'lib, bu darsda birinchisi bo'lsa mukammal, jazmi bo'lgan, shak aralashmagan iymon. Ve insanı kontrol kılıdığan, hareketki undaydıgan, faaliyetçan kılıdığan, onu toxtatmaydıgan, faaliyetçan, hareketçan iman qarindoshlar. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge vahiy kelgan vaqtida tunji qatam erlardan iman etgan kishi Abu Bakr radıyallahu anhu. Ayollardan tunji iman etgan kishi qarindoshlar Hadicha radıyallahu anha. Balalardan, kichik yoshlardan, balog'at yetmagan kishilardan, ya'ni iman etgan kishi Ali ibn Abi Talib radıyallahu anhu qarindoshlar. Tunji qatam Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge Abu Bakr radıyallahu anhu iman etti. Bu imanın sıfatı çoğu desek, bu imanın sıfatı Ömer radıyallahu anhu'dan rivayet kılınan hadiste, Hasan derecede makbul kılınan bir hadiste Ömer radıyallahu anhu dedi ki, eğer lav vuzina imanu Ebu Bekir'in li imani ehlil arzi laracaha imanı Ebu Bekir. Eğer deydi qarindoshlar, Ebu Bekir radıyallahu anhu'nun imanı bütün dünya halkının imanına seliştirildiğin bolsa, Ebu Bekir radıyallahu anhu'nun imanı galbı ketidi, üstün çıktı deyip. Bunu Ömer radıyallahu anhu davet edildi qarindoshlar. Bu Ömer Ebu Bekir radıyallahu anhu imanı mana shunda etgan. Bütün dünya halkının imanından üstün keladigan iman etgan qarindoshlar. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kılınan hadiste Hasan derece şavayetleri bilen makbul bulup sahih deb qaralgan hadiste qarindoshlar Peygamber Aleyhisselam degan ki Uyg'urchasini deymiz, yani men nurg'un kishilarga islomni to'g'ri qildim. Nurg'unlari iymon keltirdi. Ammo ko'pinchilarining qalbida sal taraddud, sal ishkilishlan ular iymonni qabul qildi. Ammo Abu Bakr radıyallahu anhu emas. Abu Bakr radıyallahu anhu imanı to'g'ri qildim, shaksiz, taraddud qilmasdan, ishkilanmasdan jazmi holatda mukammal imanni qabul qilgan deydi qarindoshlar. Buning namoyandasi nada? Mana shunday jazmi, shaksiz bu imanni qabul qilganligining namoyandasi nada desa, Abu Bakr radıyallahu anhu Peygamber Aleyhisselam'ın davletiyle Müslüman bulgan gününün ertesinden tartib o'zining suhbatlashlari, hem suhbatlashlari, al-ag'ini do'stlariga da'vatga o'tgan. Tarixshunoslar shunda bayon qildiki, qarindoshlar, Makkada dastlabki davrida Abu Bakr radıyallahu anhu'nun qo'li bilan bu iman etganlarning soni kattalaridan 30 dan oshadi deb qaraydi.
Bularning ichida dexe jannat bilan xush bishorat berilgan 10 sahobaning ichidagi 6 sahoba bor. Bulardan bir qanchasini sanlasak, masalan, Usmon ibn Affon, Zubayr ibn Awvam, masalan, mana bunga o'xshash sahobalar, katta sahobalar, mo'tabar sahobalar Abu Bakr roziyallohu anhuning da'vati bilan iymon etgan musulmon bo'lgan qarindoshlar. Aşı mükemmel imanı, cezmi imanı, derhal iman etip, imanının hakikatini düşünüp, Allah ve Allah'ın Resulü'nün hak sözlük iman etkandan keyin derhal bunu kontrol kıldı ve kozuldu. Derhal çıkıp davet kıldı. Nurgun kişilerine İslam'ı kirgizdi, İslam'a kirişki sebep buldu kardeşler. Ana şu kişiler, Peygamber Aleyhisselam'ın kişiler, Ebu Bekir radıyallahu anh gibi müstehkem durup Peygamber Aleyhisselam'ın davetine hes koştu kardeşler. Bunun sebep bulacağına Ebu Bekir radıyallahu anh. Mana bu iman onu to'xtatmadi. Ba'zi bir kişilardek iman etdim, Allah'a iman etdim, Allah'ın Resulü'ne iman ettim deydi. Bu imanı o başkalarına davet kılıp İslam'a akirish, başkalarını İslam için hizmet kılışka, faaliyet kılış yo'qsa özünü İslam'a faaliyet kılışka, İslam için fidokorlik kılışka, İslam için cennet fido kılışka, İslam için milli fido kılışka o iman yarmavatıdır qarindoshlar. Ma iman haqiqiy iman emas qarindoshlar. Haqiqiy imanni o'rganib olsak, bütün zamin ahlining imanini üstün kelgan Abu Bakr roziyallohu anhuning imanini o'rganib olaylik. Ana shunga o'xshash imonga tirishaylik qarindoshlar. Mana bu haqiqiy imondir qarindoshlar. Ikkinchi bo'lib, biz mana shu imonning qarisida, ya'ni dinning qarisida bo'lgan bir ixlosmanlik, fidokorlikni bu Ebu Bekir radıyallahu anhu'nun Mekke hayatını alalayımız kardeşler. İhlasmenlik, yerismenlik, hakiki ihlasını alalayımız kardeşler. Ve şunu olan birge kardeşler, zulümge karşı kolunun kelişçe hareket kılış, nemikası şurada kılış. Bunu Ebu Bekir radıyallahu anhu'nun ülgüneyle kardeşler. Aynı vakitte hemimizge malum bulunacak, Mekke devrede davet aşkarı kılıngan deyken, nurgun aciz insanlar, kullar, aciz pekirler azap kılıçarı boğan kardeşler. Hocalları, igilleri taraftan nurgun qiyin qisliqqa duchor bo'lgan. Bularning qatoridan hammamizga ma'lum bo'lganidek Bilal roziyallohu anhu va uning boshqa Amir ibn Fuhayr, mana shunga o'xshash er va ayollar bo'lib nurgun kishilar azobga qiynashga duchor bo'lgan. Mush vaqtning o'zida Abu Bakr roziyallohu anhu mening amalim yo'q, u mening qulim emasdi, men uning ega olmaydim demasdan özünün halal tapqan mal dünyasıdan özünün yenideki pulunu çıkarıp nurgun kişilerini onu yaqin kişini setib olib Allah yolda azat qilib etgan. Dadasi Abu Quhafa degan ki, balam, sen gerçi qul setib olganni kuchligirak, sana bir yordam qila olg'idek, sana asqatdek, sana kuchingga kuch qo'shqidek odamlarni qilsan olmamdi. Bularni setib oladi ekansan, ondan texon azat qilib o'tadi ekansan degan vaqtida Abu Bakr roziyallohu degan ki, dada, men bu qulni menga kuch qo'shmasin, menga dunyoda asqatsin deb setib olmadim. Men Allohning rizoligini ko'zlab, Allohni rozi qilay deb setib oldim. Shuni azat qilib etdim mana degan qarindoshlar. Men zulmga qarshi o'zining qo'lidan qo'l setib olib, shularni shu zulmdan azat qilish, zulmdan qutuldish imkoniyati qayerda ekan? Naqshiyat Abu Bakr roziyallohu anhu tuqqan qarindoshlar. Hammamizga ma'lum, Ammar roziyallohu anhu va oilasi qilingan vaqtda deganki, agar sizlar qul bo'lgan bo'lsanglar, bütün milimni setib bo'lsa sizlarni setib olib azat qiladim. Ammo sizlar qul emas. Shuni setib olmag'achqa sizlar kuchim yetmadi deb azoblangan vaqtida qiyshiq kelib, chiroyli so'z bilan ularga tasalli bergan qarindoshlar. Bu jonliqlikni, fidokorlikni ham Abu Bakr roziyallohu anhudan olamiz qarindoshlar. Ve Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge hakkı boğan, Allah ve Allah'ın Resulü boğan çin sevgi muhabbetini Ebu Bekir radıyallahu anhu'dan alımız yine kardeşler. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem davetini aşkar kılgan vaxtıda Peygamber Aleyhisselam'a Müslümanlığı kapırlar hücum kılgan vaxtıda Ebu Bekir radıyallahu anhu Peygamber Aleyhisselam'ın qoğdaş için meydana sekirip düştü kardeşler. Şu vaktinin hususida Utbe degen melun Ebu Bekir radıyallahu anhu urup yüzlerini kan kıldı ve behuş buldu. Bu vaqtda Ebu Bekir radıyallahu anhu'nun kabilesi onu götürüp uyga apırıp taşlap koydu. Ve anası dedi ki, "Bana tamak verip bana qarab qo'ying" deb ketdi. Ebu Bekir radıyallahu anhu ta o'shiga kelgancha Rasulullah'ni, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah" deb yetdi qarindoshlar. O'shiga kelgan vaqtida Payg'ambar islomga nima bo'ldi? Payg'ambar islomga nima bo'ldi dedi.
Anası kayıp baktı, onu da baktı, bunu da baktı. Balam su içken, tamak yiyin dedi onu dedi. Men Peygamber Aleyhisselam'ın haberini okumadıkça ya su içmeymen ya tamak yemeymen dedi kardeşler. Kanda kılımı ben kanda men nereden tapamadı diye vaxtida Ummu Cemil'in izden dedi. Ummu Cemil'in kaşığı vardı. Ummu Cemil kelip Peygamber Aleyhisselam'ın sağ salamet ikenligini, Darul Arqam'da ikenligi haberi bazdı mı? Köngülü kanaat tapmasın. Peygamber Aleyhisselam'ın çırağıyı kalmayıp durup içmeymen dep qasam qılıptı. Şunu olan anası ve Ummu Cemil qo'ltiqidan söylegan bitti Resulullah'ın kaşı kapadı. Mana bu fidakarlık. Dinga Allah'ın Resulü'nün bo'lgan fidakarlık qarindoshlar. Bunu biz Abu Bakr radhiyallohu anhu'dan o'rganamiz. Bunda fidakarlıklar ko'p. Vaqt munosabati bilan buni qisqa qilamiz qarindoshlar. Allah ve Allah'ın sözünü, g'aybni, haqiqatni tasdiqlashni, haqiqatni mustahkam turishni Abu Bakr radhiyallohu anhu'dan olamiz qarindoshlar. Abu Bakr radhiyallohu anhu Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem keçide Mekke'den Beytul Maqdis'e berip u yerden Allah'ın huzurundan erişki çıkkan vakitte kelip başkalarına muşunda kıldım akşam berip geldim diye vakitte Kureyşler endi bana tapdık. Bunu yalanını çıkargan en yenide turduğun en kollaydıgan Abu Bakr'ın tutuduğu vaktimiz geldi. Dep Abu Bakr radhiyallohu anhu kışıp karamana muşdağın işin emse bir gece aşağı berip geldim deydi. Muşdağın işin emse diye vakit Abu Bakr radhiyallohu anhu diyen ki ras müşketni dedi ama dedi. Onda olsa men çokum işinimi toğır ras tapdı. Hele o buken bunun artık olsun mu? Men Peygamber sallallahu tasdiqlayman dedi qarindoshlar. Haqiqat rastçılık sahabenin bazıları işkilip kalgan. Manımış vakitte onundan artık olsun tasdiqlayman dedi qarindoshlar. Biz çok qarindoshlar hazır vaktida Peygamber Allah Kur'an-ı Kerim'de manda dedi. Dese aşında bulamı? Rast amelge çıkamı? Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadiste manda degen. Kıyamette manda buludu. Manda haber buludu dese rast aşında bulamı kanda ola. Sen manda dek turdu. Ma iman emez qarindoshlar. Ma Allah ve Allah'ın Resulü'ne bo'lgan sadaqatmenlik emez qarindoshlar. Bunundan böyle olaylı ki Abu Bakr radhiyallohu anhu Resulullah Allah'ın Resulü bunu şundak tasdik kılgan. Hak üstüne bunu şundak tuğan. Bir gün Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bakr ve Ömer yok vakitte sahabelerge bir qancha vaqani sözüldü. Şu vaqalardan birisi Peygamberimizden bir vaqa sözleyen ki ilgili qavmdan içinde bir kişi qalını o'tib bilmedip mangan edi. Manga vaqtida ey qal shunda meni kişisi qarab ey inson men meni uchun yaratilmagan, men dehqonlik qilish uchun, nasl ko'payish uchun yaratilgan deganda sahabalar subhanalloh qalimi gap qilam deya Rasulullah deganda Peygamber sallallahu degan qarindoshlar. Buningga inni u'minu bi ana ve Abu Bakr ve Ömer degan. Maya kagim benim işinime. Kanlı yarattan Allah'ın kanlı sözültüşke men işinimen Abu Bakr Ömer işindi degen qarindoshlar. Peygamber aleyhisselam Abu Bakr radhiyallohu anhu'nun ana aşındak her qanday haqni ko'radigan Allah ve Allah'ın Resulü tarafından deledigan rast ekanligi ishinde Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem haber vergan qarindoshlar. Peygamber aleyhisselam Abu Bakr radhiyallohu anhu'nun rastçılığını haber vergan qarindoshlar. Yana biz Peygamber Abu Bakr radhiyallohu anhu'nun ki muşu Mekke hayatıdan Peygamber aleyhisselam ve Müslümanlığa bo'lgan mehribanlıkını, yerismenlikini biz bunun adamız qarindoshlar yana. Abu Bakr radhiyallohu anhu Peygamber aleyhisselamga ait herismen bo'ldi. Peygamber aleyhisselamning xizmati uchun butun oila bo'yicha xizmat qildi. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem billa g'arda yurishgan vaqtida o'g'li Abdurrahman Peygamber aleyhisselamga xabar yetkazdi. Qizi Asma tamoq to'shidi. Oila balchaqlari tamoq hozirladi. Hatto mol boquvchilari Peygamber aleyhisselamning izlarini yo'qotish uchun bu faoliyatni qildi qarindoshlar. Va yana Abu Bakr radhiyallohu anhu'ning qarindoshlar eng so'yindigan, eng biz qiziqadigan, eng dunyo, eng afzal insonlarning qatoridan bo'lgan bir masalani qo'shib o'tsak qarindoshlar, Ibnul Jawzi rahimahulloh deganki, butun dunyoda zamin yuzida ilgirki va keyingi bo'lib 4 avlod payg'ambarga xizmat qilgan hech qanday bir inson yo'q Abu Bakr radhiyallohu anhudan boshqa degan qarindoshlar. Abu Bakr radhiyallohu anhuning dadasi Quhafa Mekke fethi bo'lgan yilda musulmon bo'ldi. Payg'ambar sallallohu sahoba bo'ldi. Payg'ambar alayhisolamga xizmat qildi qarindoshlar. Payg'ambar sallallohu sahobiy bo'lib vafot topdi. Abu Bakr radhiyallohu Rasulullahga sahobiy bo'ldi. O'g'li Abdurrahman, uning o'g'li Muhammad
4 avlod sahabiy qarindoshlar. Mana shunday fazilat egasidir qarindoshlar. Biz har qanday bayam deganimizdek mukammal iymonni o'rgana olsak, Abu Bakr roziyallohu anhudan o'rganaylik. Haqiqiy xislatni, haqiqiy ixlosni, fidokorlikni o'rgana olsak, Abu Bakr roziyallohu anhudan o'rganaylik. Sadoqatni va Allohning rasulining dinida haqda mustahkam turib, haqda tasdiqlashni o'rgana olsak, Abu Bakr roziyallohu anhudan o'rganaylik. Allohning rasuliga muhabbat, Allah va Allohning rasulini yaxshi ko'rish, uning uchun har qanday narsa fido qilishni o'rgana olsak, qarindoshlar, Abu Bakr roziyallohu anhudan o'rganaylik. Bayam deganidek, ixlosmanlik, ibodatchanlik, buni o'rgana olsak, Abu Bakr roziyallohu anhudan o'rganaylik. Oldida o'tib ketdik. Abu Bakr roziyallohu anhu bir kunda qilish tiyishlik hamma ishni jo'g'labdi. Hamma ishni jo'g'labdi qarindoshlar. Abu Bakr roziyallohu anhu Makka da qattiq qiyinchilikqa duchor bo'lgan vaqtida hijrat qilib chiqqan vaqtning o'zida o'zining qabilalaridan birisining himoyasida Makka qaytarilib kelgan. Va shuning himoyasi ostida o'z uyida ibodat qilishga buyurilgan qarindoshlar. Ammo o'z uyida o'zining uyida bir masjid tutib ibodat qilib, davomli Allohga yig'lab, Allohga yalvorib, Allohga duo qilib, atrofdagi insonlarga o'zining duosi, Allohga bo'lgan yelinishi, Allohga bo'lgan yig'isi bilan boshqalarga ta'sir ko'rsatib, boshqalarni islomga da'vat qilib o'tgan. Shuning bilan Quraysh kofirlari bu yerda o'zining masjidida ibodat qilishga rozi bo'lmagan qarindoshlar. Mana shunday ibodatchan, mana shunday sahoba edi. Shunday sahoba bo'lg'achqa Payg'ambar alayhisolamdan keyin xalifa bo'lishga yaradi qarindoshlar. Va Payg'ambar alayhisolamni qo'g'dash uchun bayam deganimizdek har qanday narsadan kechgan edi. Oxirda so'zlab o'tamizki Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bilan Makkadan Madinaga hijrat qilib mangan vaqtida birdan Payg'ambar sallamning keyiniga o'tadi. Birdan oldiga o'tadi qarindoshlar. Payg'ambar sallam ajablanib, "Nima bo'ldi sana Abu Bakr?" degan vaqtida men shunda oldida ketib turib, "Keyinda bir kelib qolamiki?" deb darhol keyiniga o'tdim. Keyinga turib, oldidan dushman chiqib qolamiki Payg'ambar sallam deb oldiga o'tdim degan qarindoshlar. Ummu Ma'batning chegarasidan o'tgan vaqtning o'zida Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam yelin sut yo'q, uruq yetib qolgan qo'yga muborak barakatli qo'llari bilan silash orqali sut keltirgan vaqtda sutni Abu Bakr roziyallohu anhu sig'ib Rasulullohga tanladi qarindoshlar. Bu vaqtda bu Payg'ambar sallam dediki, "Ishkina Abu Bakr" desa Abu Bakr, "Yo'q, ishrab anta ya Rasululloh." "Ey Rasululloh, sen ishkin. 3 qitim sen ishkin ey Rasululloh. Sen issang, sen qolsang men qolgandek bo'lar ekan ey Rasululloh" degan qarindoshlar. Mana mushu Abu Bakr roziyallohu anhu dak ana shunday sadoqatmanlar, mukammal iymon egallari, ixlos egallari, fidokorlik egallari va haqiqiy sadoqat egallari bo'lg'achqa Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning da'vati ta bugungi kungacha bizga yetib kelib, bizda davomlashib ketib bordi qarindoshlar. Shuning uchun biz Abu Bakr roziyallohu anhuni har qanday vaqtda aytlaydigan, sahobalarga tiltakdan kishilarning tilidan vaqt qo'g'dishimiz kerak. Shuning bilan birga Abu Bakr roziyallohu anhudan iymoniy jihatda, fidokorlik jihatda, ixlos jihatda, sadoqat jihatda, rasululloh jihatda o'kinib Abu Bakr o'zimizga ulgu qilib, bizning hozirgi holatimizni qutqa harakat qilishimiz, otlashimiz kerak qarindoshlar. Iymon etdim deb turib olmasdan iymonimiz bizni oldiga yuksaltiradigan, bizni iymonimiz kontrol qiladigan kishilarning qatorida bo'lishimiz kerak qarindoshlar. Men mu'min deydigan gapimizda haqiqiy rasullarning qatorida bo'lishimiz kerak qarindoshlar. Alloh va Allohning rasuliga sadoqatman bo'lishimiz kerak qarindoshlar. Biz Alloh va Allohning rasuliga yaramay turib, Allohning rasulini rozi qilmay turib, biz haqiqiy nusrat va g'alabaga yetishimiz tez qarindoshlar. Allah subhanahu wa ta'ala har bir aylanga mana shunday Makka hayotidanmi qiyin ahvolda turgan vaqtimizda har bir erkaklarimiz, har bir vijdon o'g'lonlari, har bir musulmon erkakning Abu Bakr roziyallohu anhudek sahobalardan o'rganib, har jihatdan o'ziga ulgu qilib, mushu kulfat, mushu kunimizdan Allah va Allohning rasuli, Allohning yordami bilan mushu kundan o'tishga harakatlanishini, Abu Bakr roziyallohu anhuni o'ziga ulgu qilishini, Alloh subhanahu va taoladan Abu Bakr roziyallohu anhuning izidan mangadigan qilishini Alloh subhanahu va taoladan tilishini umid qilaman qarindoshlar. Mehribon Allah subhanahu va taoladan har bir erkaklarimizni sahobalar kabi, Abu Bakr roziyallohu anhu kabi sadoqatman, haqiqiy mukammal iymon egasi, Alloh va Allohning rasuliga bo'lgan chin muhabbat, sadoqat egasi qilib berishini
Mana şu sadakat egeleri bilen, hakiki iman egeleri bilen üstümüzdeki külfetini Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın yakın vakitte götürüşüne tileymen. Allah Subhanahu wa Ta'ala her bireylenge mükemmel iman, rastçıl iman, cenguvar iman, sadakat ve Allah'ın Resulü'ne muhabbet ata kılsın. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi